Dördüncü, icadi uyuşma. Takdir. Birinci film. Pyotr Praskuryaning shu nomli romanining ikkinchi kitobi asosida. Ssenariy avtorlari Praskuryan Matveyev. Yevgeniy Matveyev postanovkasi. Bosh operatorlar Gennadiy Tsikavy, Viktor Yakushev. Bosh rassom Semyon Valyushok. Композитор Евгений Птичкин. Дирижер Владимир Васильев. Шерлер Роберт Рождественский блан Виктор Боковники. Кошкларна Анна Герман, Лев Лещенко играет кен. Узмедиа.тв так димит это. Bosh harbiy konsultant general leytenant Rekalov, konsultant tarix fanlari kandidati polkovnik Bystrov. Kartina direktori Anatoliy Mironov, o'zbek film kinostudiyasida dublyaj qilingan. Rejissyor Bari Haydarov, ovoz operatori Ibrohim Ochilov, tarjimon Mirziyot Mirzoidov, redaktor Yulduz Rizayeva. Dublyajda ishtirok etgan artistlar: Yoqub Ahmedov, Rixsi Ibrohimova, Barchin Bakirova, Obid Yunusov, O'ktam Luqmonova, Hamza Umarov, To'lqin Tojiyev, Maqsum Yusupov, Baxtiyor Qosimov, Turg'un Xonto'rayev, Rixsivoy Avazov, Iroda Aliyeva, Ne'mat Alimov, Hojakbar Nurmatov, Asad Alimuhamedov, To'ychi Oripov, Tesha Mo'minov, Maqsud Otaboyev, Vohid Qodirov, Shirin Azizova, Noila Toshkenboyeva, Erkin Komilov, Elyor Nosirov, Fazliddin Fayozov, Rustam Karimov va boshqalar. Ana bu mayus bo'lib o'tirgan chinnini tutib qamab qo'y. Umuman hadab dom beraveraman, ucholmaydigan bo'lib qoladi. Xo'sh, Kostinka. Birpas arg'umchoq tutsam maylimi? Mayli, bor, ucha qol. Chemadanni bolla ko'taradi. Yaxshi. Ustarani oldingmi? Oldim. Qani, yo'l oldidan picha o'tiraylik-chi. Endi hammaning erkagu ayolning tashvishi bitdi. Bu dahshatli urushda qoyadek mustahkam turib, g'alaba qilish. Menga hech narsa qilmaydi. Bolalarim yonimda. Tamakidonni soldim. Bolalarni rasmini soldim. Rasm yonida bo'lsa, dilgir bo'lgan vaqtlarda ko'rib ruhi ko'tariladi. Hop, boraylik endi. Dada, yelkangizga mindirib oling. Kelaqa, kelaqa. Hop! Меня бабы сразу раз 400. У меня губа такая, что не оттопырится. Ой, ты горе, ой, ты лихо удавилась, детвериха, детвербега не сорвет, и за ним теперь берет. Yig'ilish punktiga qorong'i tushmasdan yetib boringlar. Mironovka stantsiyasini bilasan? Ha, bilaman, bilaman. Mana meni aytdi deysiz. Urush uzoqqa cho'zilmaydi.
Nima tushunga kirdimi? Tushsiz ham ayon. Nemislarda ham mehnatkashlar bor-ku axir. Xo'sh, ular norozi bo'lib bosh ko'tarishar. Balkim bosh ko'tarishar, balkim yo'q. O, ana yetib keldik. Salom. Salom. Oyinga yordam beraman. Endi oila boshlig'isan. Urushga oshiqma. Seni ham navbating keladi. Sizlarga maslahatim shuki, xudoga ishoninglar, ammo o'zlaringni ehtiyot qiling. Qo'y, qariya, sen xizmatga yaramaysan. Qo'y, qo'y, bana qashchali. Zo'r ko'zga o'xshaydi. Qo'y, bola. Dada, tez qaytasmi? Tez qaytaman, o'g'lim, tez qaytaman. Ukalaringni o'qishdan xabardor bo'lib yur. Yegorkaga arifmetikadan yordam ber. Balki O'y yashamagur ayg'ir. Mankan ko'rib qoldi. Borarmikan oldiga? O'libdim, borib Yevrosiyaga turibdi-ku. Bora qol ular bilan xayrlash. U ham o'g'ling. Yuragingdan yurib tashlamaysan-ku. Meni kechir, Yevrosiya. Mendan nimaki o'tgan bo'lsa kechir. Hozir xayrlashma ilojim yo'q. Qayg'irmanglar, qaytib kelamiz. Yo tavba yey, ketyapti-ya. Bundan chiqdi shunchaki ko'ngil qushiga yurishmagan ekan. Proskani o'rinda bo'lganimda, rosa tomosha ko'rsatardim. Ikki o'g'ini ham ko'zni o'yib olardim. Ulchilqimlar. Ilushka qo'yib qo'ygandek zahar mo'ziga. Xayr o'g'lim. Rahmat. Oyingni gapidan chiqma. Oying juda yaxshi ayol. Zahar. Endi nima bo'ladi? Ahvol og'ir ko'rinadi. Qara, hamma ketyapti. Meni kechir, manichka. Iltimos, kek saqlama. Men seni bir umr unutmayman. Mana 2 yil ko'rishmadik, ko'rdim-u. Ol, Ilyushka senga xat yozibdi. O'z qo'li bilan. Rahmat o'g'lim, rahmat, rahmat. Namuncha sho'r bo'lmasa peshonam. Yaxshimisiz, Zahar Tarasovich? Omonmisan? Salom, Zahar Tarasovich. Salom. Ol, ye, fama. To'y var. Qolganini o'zing bilan olib ketasan. U yoqda tag'in duch kelganga ulashib yurma. Qani qo'y, makkar bova. Ketaver. Tag'in mo'l. Shunda ham kelib o'ldirib yotdi. Aralashma. Xo'sh, o'rtoqlar. Jo'nash payti ham yetdi. Xayrlashinglar. Qayr azamatlar, qoy borib omon qaytinglar. Buvi, nima qilyapsiz? Qo'ying. Og'ir emas. Og'ir emas. Xo'p, shahnimizga dog' tushirma. Sanka, xudo yor bo'lsin. Katta yigit bo'l, o'g'lim. Esen aman diydar kurşeylik. Hayır oğlanlarım. Hayırlaş oğlum. Aman bulayım bacanlarım. Canı avi gava salınca koyu yermezsem adamlarda. Vay mek yedi. Sensiz akvalımını ben geçerim. Ana hemen oraya makyar baba kalan. Yarın tanı koltuğunu kalıp altı ki yuva yerasın. Git taşlar gidiyem sen beni şu karı. Balalarına ihtiyat kılın. Frosuçka. Zahar, sen eski jangchisan, qani harbiychasiga bir komanda ber, bu qo'shin emas, to'dan o'zi yo'q. Komandamni eshit. Ustadan bo'lib, saflan.
июня ровно в 4 часа. И нам объявили, что началась война. И нам объявили, что началась война. Кончилось мирное время, нам распрощаться пора. Я уезжаю, быть обещаю, вернусь к тебе навсегда. Я уезжаю, быть обещаю, вернусь к тебе навсегда. И ты смотри, чувства моим не шути. Выйди, подруга, в поезд у друга, друга напрочь проводи. Выйди, подруга, в поезд у друга, друга напрочь проводи. Дрогнет состав эшелона, поезд помчится стрелой. Я из вагона, ты мне с перрона грустно помашешь рукой. Я из вагона, ты мне с перрона грустно помашешь рукой. Пройду города и снова встречу тебя. Ты улыбнешься, к сердцу прижмешься, я расцелую тебя. Ты улыбнешься, к сердцу прижмешься, я расцелую тебя. Мана, партизан отрядлерне район бойынша joylash sxemasi. Ruxsat eting, o'rtoq obkom sekretari. Faqat shuni berishimiz mumkin. Omborda ortiq qurol yo'q. Axir bu urvoqan bo'lmaydi-ku. Avvaliga qiyin bo'ladi albatta. Qolaversa o'zingizga ayon o'rtoqlar. Faqat sizning oblastingizda biz ikkita divizya tuzdik. Afitas. Ha? Buryuxanov, gapiring. Men ketay, ijozat bering. Nima? Savnorkom va tsekali ko'rsatmasini bilmaysanmi? Bir litram yonilg'i, bir kilogram don ham dushmanga qolmasin. Xullas, kalon mollarni evakuatsiya qilish uchun boshing bilan javob berasan. Gap shu. Ahvolcha og'irmi? Og'ram gapmi? Nemislar Magilovga yorib o'tdi. Bizda 200 ming boshdan ortiq qoramol bor. Ularni qutqarib qolish kerak. Davom et, Tixomirov. Mana o'rmonda kecha kelishilganday atrotni asosiy bazalar bo'ladi. Mana bu yerda ehtiyot bazalar. Shoshma, shoshma. Men unaqasiga ham, bunaqasiga ham qilib ko'rdim. Menimcha xuddi shu Gustishin o'rmonlarida asosiy bazalarni saqlash mumkin emas. Nimaga bunday deysan? Chunki Gustishin o'rmonlarini ichib otqonlik, ikki tomoni ko'l. Bu joylarni men juda yaxshi bilaman. Agar nemislar birinchi kuniyoq bizni payqab qolishsa, unda nima qilamiz? Nima qilardik? Jang qilamiz 2 soat. 2 soat turib beramizmi? Unda har jihatdan Salavini log afzal ekanda. Ha. Bu yerda manevr qilish osonroq bo'ladi. To'g'ri. Shunga kelishdik. Xotinlar bizga unaqa qaramanglar, hammasi joyida bo'ladi. Xo'p bo'lsamating, hammani kuni senga qolgan ekanda. Voy kafri, rosa tuzladi-ku. Qara kombat. Begona shekilli. Nahot Moskvaga uchyapti. Ey, qo'ysang-chi. Nafasingni siqqil. Havo! Batalyon, yashirin! Thank you.
brigada komandirini chaqiring. O'rta leytenant. Bemorlarim bor, menga yordamlashvaring. Qanaqa bemor, yashirining. Tez turaching. Bo'la qolinglar, bo'la qolinglar. Batalyonning vazifasi dushman desantini qurshab olib qirib tashlash. Birinchi rota o'rmonchi dedim. Ikkinchi rota olisdagi jardan. Uchinchi yo'ldan chiqadi. Atake signal qizil raketa. Olg'a. Düşman desantını mojalga alın. Düşman desantını mojalga alın. Düşman desantını mojalga alın. Pritsel uç. Pritsel uç. Pritsel uç. Har bir soldat iki desantçı. Har bir soldat iki desantçı. Har bir soldat iki desantçı. Ota aç. Kuzgun. Murdaxor. Tegdi. Nayzalarını o'rnating. Batalyon! Nayzalarını o'rnating. Nayzalarını o'rnating. Atakaga! Olg'a! Urra! Kızda küçü bırakken. Yiğitler! Beni pilot kanını görmediler mi? Ha? İkinci rota komandiri kombat huzuruna. Ramnes! Napra! Şahım, as! Одна игра. Один удар. Один шанс. Один момент. Проживи его. 1xBet. Спонсор спортивных эмоций. Nega nayza sanchmading, kallavaram? Ana qarab turding. Nima, jahannamga jo'natishini kutdingmi? Ta'na qilman, Jerilga. U parashutga o'ralashib qoldi. Ha. Shunaqa ko'nglim bo'shdi. Afv etasiz. O'ldira olmadim. Ha, ha, ha. Nima? Biz ularni chaqirdingmi bu yerga? Ular bizlarni o'ldirgani kelishgan. Urushda jigar ko'ngilchaklik ketmaydi. Ikkisidan biri. Sen uni o'ldirmasang, u seni o'ldiradi. O'qdingmi? Tushunaman, lekin o'ldira olmadim. O'tir. O'tir, etigini yech. Etigini yech. Oy! Sen yechib turib, men hozir kelaman. Hozir. Allohning oti, fashist gazandasi.
Barbar vatanımını şimaya kılışka baranan! Nikita, nime gap, nega qichinyapsan, ha? Og'riyapti Zaharda rasich. Og'rishdanam ko'proq adam qilyapti. Jon qilmasdan darrov chiqib kel chiqdim hali. Yolchitib otganim ham yo'q. U gazandalar boplab urish kerak, qirish kerak Zahar Tarasich. Nikita, agar Gustishiga borsang, Yevrosiy nega salom de. Yana o'zing bilgan odamga. Xizmat qilmagansan shekilli. Yo'q. Paytavorashni bilmas ekansan. Loqan otishni bilasanmi? Bilaman. Universitetda barashlik uchun mergan bo'lganman. Ha, merganliging ko'rinib turibdi. Ovora bo'lmang, o'zim. Tek o'tir. Tufli kiyib katta bo'lgansanlar. Chipta kovush kiymagansanlar-da. Uchini qaytarib o'rash kerak. Har qanday kirmoq olganingdan keyin pufa qilib ishladi-da. O'rtoq kapitan. Düşman desanti yakson qilindi. Qanchasi bo'ldi? İki rotacağız. Bizinkiden kancası oldu? 36 kişi. Yaradarlarca? 62'de. Bana birinci cengiyem kurduk. Nemiş kaladı? Yila, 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 nemiş kaladı? Yila, yila, yila. Hamma maydonga chiqsin. Marhamat. Qani? Marhamat. O'tinglar. Oddiy kengaman, zarar qilmaydimi? Yo'q, yo'q, marhamat, o'ting. Qani? Marhamat, o'tinglar. O'tinglar, o'tinglar. O'tinglar, qo'ying. Bitta shim. Jim bo'lsin. Bitta shim, game is good. Qo'rqmang, qo'rmang, yuravering. Bu yerda juda qiziq gaplar bo'ladi. Marhamat, qo'rqmang. Marhamat. Janob rus dehqonlari, shavqatli nemis qo'shini sizni bolshevik qullikdan ozod qilmoqchi. Ulug' nemis qo'shini hamma yerda yangi tartib o'rnatadi. Men sizlarni nemis hokimiyati bilan hamkorlikka chaqiraman. Zong'ar gapi boplar ekanmi? Savodi chiqqanda savodi chiqqan. Kimki chinakam itoat qilsa, bemalol yashaydi. Ishini ham qilaveradi. Ya, ya, ya. Also, da beginnen wir ein Fest. Bitte, Musik. Hozir bayram qiling. Marhamat, musika. Anfangen. Meine Herren, recht freundlich. Biz sizga ozodlik olib keldik. Shunga ichamiz. Qo'y, kerak yo'q. Tanzani bilmayman, qo'y, deyman menga. Tanzani shuni bilmayman. Pivo, nom bilan yo'q, pivo. Qo'shaloq, chaylik. O'kini bosib ol. Qulog'ing tagi tushirib qolmaydi. Cho'qol, cho'qol. Kerak yo'q, kerak yo'q. Dondos, erkinroq harakat qil. Qo'rqma mendan. Bir pas to'xtang, esdalik rasmingizni olaman. Diqqat, tarix uchun foto. Tort qo'lingni. Shapkang kichik, Ilusha. Hey, suratdan bizga ham berasizlarmi? Odamlardan uyalsang-chi. So'rasam nima qildi?
Biz ularga yaxshi munosabatda bo'lsak, ular ham bizga yaxshi munosabatda bo'lishadi. To'xta tayyorlan. Jona, Jona, sen qari ham baqaloqsan. Jona. Qasharak qursiz yerlarmi? Orqada qilmayman ishga. Ana ko'rdingizmi? Er hat was Gemüse. Guten Appetit. Oh, danke, danke, Paul. Schmeckt normal. Ne machen die Absalar, Karotschler? Koi, Wagner. Koi. Mensch, mach los, weg hier. Schrei nicht so, dumme Sau, mach nicht so einen Wind. Hans, du bist ein Meister, Schmeckt. Komm sowieso in die Pfanne. Das Gebell war viel nicht. Kommt doch von mir, kommt doch von mir. Naja. Abi motor zavodida ahvol qalay. Ertaga ertalab asbob uskunalar ortgan so'nggi eshelonni jo'natamiz. Xo'sh, yoz o'tini nima qilamiz? Portlatishga tayyorlansin. Texnik Ivanch, o'zgacha biron yo'l tutib bo'lmaydimi? O'zimizniki axir. Odamning yuragi ezilib ketyapti. Bunday obyektni qoldirish fashistlarni boqish demakdir. Yoz o'tining ro'parasida dram teatr. Rossiyada eng ko'hna teatrlardan. Ha, teatr zarar ko'rishi mumkin. Yaxshi, qaror qabul qilamiz. Bir minut. Yog' zavodi portlatilmasin. Asbob uskunalar ishdan chiqarilsin. Ha? Bulixonov. Ha. Ha. Nima? Qayerda? Yorumuzda qancha vaqt bor? Tushunarli. Nemislar Vazvijinga kirib kelishibdi. Bu yerdan bor yo'g'i 40 kilometr xolos. Mana, bizga ham navbat keldi. Vintovkani ol. Ehtiyot qil. Qo'y. Shunaqa paytda tilxat so'raydi-ya. Qana, qanaqa payt? Nemislar frontni yorib o'tishdi-yu, sen qo'l qo'y deysan. Nima bola, qo'rqqaningdan ovozing bo'g'ilib qoldimi? Seniki bo'g'ilmaydi. Mirza bo'lapsan-u. Bo'ldi, ezmalik qilma. Qo'l qo'ydingmi, jo'na. Koshib. Koshib. Buyurun eşit. Aviyamotor zavodini darhol portlating. Hech kim vahma qilayotgani yo'q. Frontni yorib o'tishibdi. Nima, nima? Eslaringni yeb qo'ydinglarmi, nima bola? Nima gap o'zi? Zavodga portlatuvchi moddalarni to'la yetkazishmaydi. Bu ish uchun tribunalga berish kerak. Tixomirov. Portlatishlarni yo'q zavodidan olgin-u. Tez motor zavodga yetkaz. Yes. Koshev. Brixanov gapiryapti. Zavodni portlatishga tayyorla. Portlatgichlarni hozir olib borishadi. Ha. Qo'limda deb hisoblayver. Zavodga ketdik. Alo? Kim? Kim deysiz? Yekaterina? Hozir. Bir minut kutib turing. Texnik Ivanch. Texnik Ivanch. Yekaterina tanasida telefon qilyapti. Kim deysiz? Xotiningiz. U kasalxona bilan bir ketgan edi-ku. Bir korxol bo'lganga o'xshaydi. Yekaterina tanasida. Hozir kelyaptilar. Katya. Katya, nima bo'ldi?
Tinchlikmi? Kecha kechqurun yo'lga chiquvdinglar ku. Ha, kecha kechqurun yo'lga chiquvdik. Vazvishenkaga yetgandik, u yerga nemislar kelgan ekan. Nima uchun Garovkadan o'tmadinglar? Kecha o'sha yerda edi-ku. O'sha yoqqa o'tgandik, u yerda ham nemislar bor ekan. Katya. Katya, gapimga quloq sol. Iltimos, u yerdan hech qayerga jilma. Hozir oldinga yetib boraman. Eshitdingmi? Esing joyidami? Naq 20 kilometr ulgura olmaysan. Kasallarni tashlab keta olmayman, axir vrachlardan yolg'iz menman. Katya. Тихон! Тихон! Катя! Катя! Тихон! Эх, ланата! Катя! Хотынины қалдырыш хауплы, уны жонатыш керек. Arkaya! Tamam. Endi kasalxonaga yetib boramiz. Misha! Aviamotor zavodiga hayda. Balki u yerga ulgurarmiz. Uchar! Yest! İndaşma yaptı. Nega indaşmaydı? Bilmasam. Brikhonov. Nimaga portlatmayapsizlar? Nemislar shaharga kirishdi. 20-30 minutlardan keyin bu yerga yetib kelishadi. Nimaga portlatmayapsizlar? Ulgura olmaymiz bu vaqt ichida. Nega ulgura olmaysiz? Portlatgichni hozirgina olib kelishdi. Hammani yig'ing. Ja bo'lmasa yo'llarni to'sishga urinib ko'ramiz. Bor yo'g'i bitta soqchilar rotamiz bor. Nemislar bizni pashshada qilib tashlashadi. Kim mashinadagi? Koshov. Nima balo? Esini yeganmi? Nahotki bir ishkal chiqarmoqchi. Sabr qil. Sabr qil. To'xtang! To'xtang! To'xtanglar! Men райжоком раисиман. Кошо, Павел Семенович. Не. Mana bu Ivanni turqiga bir qarang. Hozir u bolta bilan tankka tashlanadi. Nima gap? Men райжо комитетining raisiman. Ijozat eting guvohnomamni ko'rsatay. Ko'rsating. Istas ani shimshoq. Hozir boring. Hozir, hozir. Qayerda qoldi? Mana Oh, es ist der sowjetische Buchgemeister, Koschew. Das ist erst bei mir möglich. Sagen Sie ihm, Großdeutschland schätzt ergebene Leute. Jawohl. Janob Offizier, sizni himoyamiz ostiga olamiz, deyapti. Ulug' Germaniya nemislarga sodiq odam qadriga yetadi. Sizni non tuz bilan kutib olsam bo'lardi, ulgura olmadim. Dabdurustdan kelib qoldilaring, bu yerda o'nlab odamlar kuzatyapti. Tugan ishlarini qarang. Portlab tushdi. Non tuz bilan kutib olishib bu yoqqa chiqib qoldi. Bolshevik! Ablah, jirkanch bolshevik!
Sen kim gitil tegiz yapsan? Hayvandan tarkayan. Sen marazını kuduktırgan ittik! Ne makamdaki kim anıç? Ulu görüşte, azamatlar. Ulu görüşte. Hoppa Pavel Simonovici. Ne çare ortalar? Gittik. Adamın yürek bağrı inziladı. İlgara bunaka uğruşmaz eken. Maydanga çıkışarken de, kollarga düşken narsa bulan birbirlerini dopaslaşarken. Şaharlar tünöverarken. Yok Zahar Tarasik. Şaharlaran zarar körgen. Mana Smolenskga, bosqinchilar qadimdan yürüyüş kılışken. Mana şu yerde, qariyib 3 asır burun, Mishan Belavin nom chiqargan. Shaharni yov askarlari o'rab olganda, xalq cherkovga to'plangan. Axir avvallari cherkovlar qala vazifasini bajarardi. Buni qarangki, dushman cherkov hovlisiga yorib kirgan. Shunda Belavin odamlar va shahar shaniga dog' tushirmaslik uchun cherkov tagidagi porox turgan yerto'lani portlatgan. Belavin halok bo'lgan. Lekin ancha muncha düşmanı ham qırıp tashlagan. Son cherkovni qaytadan tiklashgan. Sen bularni qayerdan bilasan? Tarixchiman dedim-ku. Ha, universitetda o'qiganman. Unutdimman. Sizchim. Kutela, qoshig'ini berib tur. Berib turaqon. Nega berar ekanman? O'zimga kerak. Axir katalogi bo'shiga bo'lsan-u. Balki yana olib kelarman. Starshinani aytgan gap esingizdami? Vintovka, xotin, qoshiq, shaxsiy yaroq hisoblanadi. Uqtingmi? Tushuntirganlari uchun minnatdorman. Jiche savar, kudelin, nafsini chi. Ye, nega endi sekret maqlayapsan o'zing? Maqlayapsan. Juda puxta yasalgan. Rahmat qizalog'im, suvdek serob bo'lra. Arzimaydi. Juda muzdasi ekan, bulonikmi deyman? Ha, bulonikki. Voy, qizalog'a nima foyda, bu suvmas, yaxku, xotib qolishib esal qoldi. Iching o'rtoq komandir. Rahmat qizim. Nechinchi sinfda o'qiysan? 4-da. A'lochi bo'lsang kerak-a? Ha, yo'q, lekin bo'laman. Albatta bo'lasan, rahmat. Xullas, oldimizda turgan vazifa aytishlaricha uni tuxumdan qurishgan ekan. Tuxumni sarig'idan.
aytmoqchi, biz rayonda xuddi mana shunaqa tepalikda, oy, muncha ziqna bo'lmasang. Mana shunaqa tepalikda grafning saroyi quvullab yotibdi. Tomida echkilar sakrab yuribdi. Bir kuni bitta byurokratga sen zangar nimaga shunday go'zal saroyni xarab qilding dedim. Menga nima deding? Ha, biz ishchilarni grafni ola dargohi qiziqtirmaydi dedi. Dunyoda menimcha go'zallikka hech narsa yetmaydi. Go'zallikdan diling yayraydi. Mana masalan, ko'chadan ketayotib bironta ayolni ko'rasan. Bilasan-ku, begona birovning xotini. Lekin qarab zavqlanasan, chunki u go'zal. Anaday. Go'zallikdan mana u birovniki. Xona ke, qotgandan yaxshi ko'rasanmi? Joni dilim, rebaklyach. Men ham yaxshi ko'raman. Kimda bor ekan, bilmaysanmi? Qo'shqalay, Derugin. Dosh beramizmi? O'z yerimizni himoya qilamiz, o'rtoq kombat, birovnikini emas. Omad tilayman. Rahmat. O'rtoq kapitan. Ha? Sizga aytadigan gapim bor. İkinci rota yurt. Yes. Siz hali yoshsiz. Tushunarmikin siz yo'qmi bilmadim. Qulog'im sizda zahar tarasi. Jangchilarning ismi sharafini bilganingiz yaxshi. Xullas kalom, meni urushdan oldin partiyadan o'chirishgan. Nima uchun? Ha, endi bir ish bo'lib o'tgandi, lekin u butun hayotimni ostin-ustun qilib yubordi. Ayol uchun deng? Ha, topdingiz. Undan chiqdi, yaxshi ayol ekanda, Zahar Tarasovich. U shunaqangiki, o'rtoq Kambat, ko'zimni yumsam shundoq ko'z oldimda turadi. Sezyapman, bugun jang qattiq bo'ladiganga o'xshaydi. Ha. Xolim oblasida qishloq bor, Gustishchi degan. U yerda 5ta o'g'lim bor. Arzguli ish ko'rsatsam, ularga xabar qilib qo'ysangiz. 5-inchisi qani? 5-inchisi menga xat yozib berdi. Mana o'z qo'li bilan. O'rmon yoqasida düşmanning 12 ta tanki ko'rindi. 13 14 15 16 17 18 Jangga tayyorlaning. O't och. Kep qoldi. O joni bor. Kulübüz bitti! Kulübüz bitti!
jonlarim. O'lsam rozi bo'linglar. Yorug' dunyoni ko'rmayman endi. Eyvoh, tushdi musibat. Ona yurtim boshiga. Dushman qarang, kerilib kelar Rusga yopirilib. Manya! Manya! Zahar! Olg'a! Olg'a! Hujumga! Hujumga! Olg'a! Son sanoqsiz mo'rmalag' aql bovar qilmaydi. Sanab aslo bo'lmaydi. Xaloyiq! Hozir ibodatni mavrudimi? Devorga chiqing! Qo'lingizga qurol oling! Olg'a! Olg'a! Siz odam ham bo'ldi kuchli, bardoshli. Kuchli botirlar esa qoya kabi mustahkam. Thank you.
Bana yetip geldik. Tek dur. Olas bunda birinci nöbette Nikita baba kuyuge kırasan. O zıngırı, münce sarı mı sen ge? O zıngı hoş etti. Otanı da osmak şülep sonra. Adamların mışmışlarına karaganda erin uruştan yaralanıp kayıtkanmış diye. Ben de makalay. Sen mi? Salam. Ama mı sen? Yıprasını diliyor gün enike kırasan. Onu iki katta. O anı yankı. Na uşa. Yap orası da polisi başlığı partizanlar bilen kızı kayıtkanını kıstırıp otasan. Kıstama yatığı bilen sürüştür. Menge kup otkazışkan. Ular bilen boşka çekeplişim ana. Men Manya Polivanovani kekirip çıkaman iş bilen. Nahot menikiga kelyapti. Yugur Manka, yugur. Gapga solib turing. Fetka makashni keldi. Fetka? Qaysi gordan kelib qoldi? Hozir u politsiya boshlig'i. Kepti-yu, xudoning g'azabi. Ormaylar ham qishloqlar. Salamat bo'ling, Fyodor Mikhailovich. Yugur orqasidan bo'yniga osilib. Yolg'izmi? Ko'pchilik. Pulemyotlari bor. Menga qara, sen oldinga kelgan bo'lsa, mehmonxonaga olib kir. O'zingni bos. Tom qariya, allaqachon olamdan o'tgansiz deb o'ylagandim. Qarang, hali ham o'tda ekansiz. Seni turmada yo'qolib ketgan dedim. Sen bo'lsang turk sultonidek omon ekansan. Qoyil qoling. Yevrosiniya, yaxshimisan? Yo'q, qariya, men o'lmay turaman hali. Xo'sh, siz yangi hokimiyatga qanday qaraysiz? Hurmat bilanmi yoki ana unga o'xshabmi? Yo'q, Fyodor, men betarafman. Ha, uyoqqa ham, buyoqqa ham deng. Yo'q, faqat uyoqqa. Nima, partizanlarga mi? Ya, qo'ysang-chi, gapdan chalg'itma, hamma qatoriman. Yaxshi, qariya, yaxshi. Fyodor, uyga kireylik, bafursa sohbat kureylik, o'tganlarni esga olaylik. Mavrudi bilan. Mani qalay. Yuribdi, hayot sog'-salomat. Durust, xuddi shunisi kerak menga. Qalay, yaxshimisan, Mariya Kimovna? Salom, Fyodor Mikhailovich. Az münce kütmedim şu damla. Münce tikilesin. Ne ma, karabamaydı mı? Zahar tikilip ki ne koma gel mi? Ne kadar ki unutken sen onu? Onu kanakası ki unutamam. Unutsam ana, esletip duradı. Men senga aytsam shaharda uyim bor. Uy sohibasi bo'lsa yo'q. Qani? Yo'lga otlan, Mariya Kimovna. Agar rozi bo'lmasam-chi? Ha, vaqt qilaman. Tunlari oldimga olib kelib turishadi. Juda g'alati bo'larkan ki sevgimiz. Hech qisi yo'q. Taqdirga tan berib ketasan. Qaniyman. Uyda kim bor? Ilyushka boshqa kim bo'lardi? Hayronman, Fyodor, mudoying nima? Yo'q. Fyodor, qo'ysang-chi. To'xta, nafasimni rostlab olay. Yaxshi. Meni davrim keldi endi, manchika. Mayli, kuta turaman. Mayli. Kutaman.
Zaharın davri tugadi. Dastim daroz endi. Boshimni qayerga uray? Fetka makasini kim bermaydi endi? Nima qilay? Nima qilardi? O'z ishingni qilaverasan. Non yopasan partizanlarga. Ko'z quloq bo'lib turasan atrofga. Shuning uchun qoldirishgan seni. Manichka. Biz xabar qilamiz atrofga. Hal qilishadi. Mengeçi. Glaşı. Yok, tügedi. Glaşı. Men ovqat tamam bo'ldi, tamam bo'ldi. Qornim och. Nima qilay? Nima qilay, tamam bo'lsa, qayerdan olaman? Yo'q, yo'q, ham. Yo'q, qolgani yo'q. Qayerdan olaman jigar go'shalarim? Yo'q. Tamam bo'ldim, bor bo'zing qarachi, biz yeganimiz yo'q. Kichirini tarasam. Bordiq chidolmayman. Ular alamzada och. O'zimizga tashlansa-chi axir jinniku ular. Bas qiling, Glasha. Jinni ular emas, shaharga kirganlar jinni. O'zingizni qo'lga oling. Boring, yupating ularni. Yupatishga ustasiz u Glasha. Boring. Bora qoling. Ana Aleksandrovna. Qarab ko'ringchi, balki yana biror narsa topilib qolar pishirgani. Qayoqda deysiz? Bitta ot qolganda 3 kun burun so'ydik. Unda ularni oldiga borishga to'g'ri keladi. Esingiz joyidami o'zi? Ko'chaga chiqib bo'lar ekanmi, ana ko'ringan odamni qo'lga olishyapti. Sizni hamma taniydi. O'rgilib ketay. Keting bu yerdan. O'z qishlog'ingizga boring. Qarindoshlaringiz sizni yashirishsin. O'rningizga men qolaman. Yolg'iz kampirman. Mening shu sho'rliklardan boshqa hech kim qolmadi bu dunyoda. Biz olgan ma'lumotlarga qaraganda partizanlar to'dasiga bosh qilib, Obkom partiya sekretari Brixanov qoldirilgan. U bilan ishlaganmisiz? Men doim uni itoatida bo'lganman, janob shturmban fyurer. Sizni bu yerda qolganingiz bizni qiziqtiradi. Siz kommunistsiz, ha? Nomiga kommunistman. Aslida Sovet hokimiyati davrida atashganidek, sobiqlardanman. Urush oldidan Obilpotrofsoyuzda rastrata qilib qo'yganman, ishimni prokuraturaga oshirishgan edi, xudoga shukr sizlar kelib qoldinglar. Marhamat, minnatdorman. Aytingchi, Anishimov. Meditsina muassasasini ko'chirish sizga yuklatilganmidi? Ba'zi jihatdan, ha. Menimcha siz uchun qiziqarli bo'lsa kerak. Psixiatrik kasalxona vrachi, obkom sekretari Brixanovning xotini Derugina xonim ko'chib ulgurmadi. Bu qiziqtiradi bizni. Sabrim chidamayotgani uchun afu eting meni, janob shturmban fyurer. Lekin Rossiya uchun saodatli bu onni qanchalik zo'riqib kutdim. Sizlarga xayrixoh odamlarni bir tashkilotga uyushtirish maqsadga muvofiq emasmi sizning nazaringizda? Bu tashkilot ma'lum darajada Rossiyaning kelajagi haqida qayg'uradi. Qiziq. Juda qiziq. Lekin boshidanoq ham xayollikka chek qo'ying, Anishimov. Shart emas Rossiya haqida qayg'urish. Rossiya bo'lmaydi. Ma'zur tuting, tushunmadim. Ruslar mustaqil milliy siyosiy hayotga noqobildirlar. Sharqqa haqiqiy nemis oliy irqiga mansub kishilar joylashtiriladi. Shturmban Feruzalding. Qiziq.
Gayette kızak. Janob Anisimov, nariga xonaga chiqib turing. Ulug' Germaniyaga qanday foyda keltirishingizni yaxshilab o'ylab ko'ring. Iltimos, sizdan xayolparastlikka berilmang. Ochig'ini aytsam sizga, juda choyxo'rman. Bu odat ota-bobolarimdan o'tgan bo'lsa kerak. Marhamat. Xo'p, yaxshi, Jirgina xonim, biz iltimosingizni imkoniyatimiz boricha ko'rib chiqamiz. Nimasini ko'rasiz, janob burgomistr? Gap axir och va betob kishilar haqida boryapti. Shuning bu yerda gap ruhiy kasallar haqida. Meni kechiring, Jirugina xonim, bizda yangi hayot uchun zarur odamlarning tashvishi ham yetarli. Axir bu o'ta ketgan shafqatsizlik. Jirugina xonim, marhamat, o'tiring. O'tiring. Siz shu yerga yaqin joyda tug'ilgansiz shekilli. Qanday ahamiyati bor buni? Bu olamda hamma narsa ahamiyatli. Hammasi. Siz yoshsiz. Chiroyli ayolsiz. Meni shu narsa qiziqtiradi. Nima uchun shu yerda qoldingiz? Shaharda. Yana bu yerga kelishga jur'at etgansiz. Men o'z burchimni bajaryapman, xolos. Hayotda shunday narsalar borki, ulardan biron kishi o'zini xoli tutolmaydi. Shoshmang. Nimani nazarda tutyapsiz? Shafqatnimi? Ehtimol. Xonim. Shafqat, insonparvarlik necha bor boshqalarni halokat yoqasiga olib kelgan. Siz nimani nazarda tutyapsiz? Odamlar xuddi quyonlardek bolalayapti. Xususan e'tibor bering, zot pastlar urug'i. Sizningcha fursat yetmadimikin axloqiy qonun qoidalarini ko'rib chiqishga? Judayam og'ir vazifani ustingizga olayotganingiz yo'qmi? Biz hammasiga balogardonmiz. Wer alles erreichen will, wird nichts erreichen. Besh qo'lini og'ziga tiqqan kishi hech vaqosiz qoladi. Ruslar ta'birichi, tanqid uchun kechiradilar, lekin bu bema'nilik. Buni qarang, menga nihoyatda ma'noli tuyulgandi. Axir Goethe aytgan buni. Ko'p bo'lgan buni aytganiga. Bizlar bugun yashayamiz. Shuni inobatga oling. Ketaveraymi? Ixtiyor o'zlarida. Jirugina qaysi tabaqadan? Dehqondan chiqqan. Akasi bir vaqtlar katta kolxozning raisi bo'lgan. Sovet hokimiyati ularga hamma narsani bergan. Farzandi bormi ularni? Yo'q, urushdan sal burunroq uylanishgan. Demak, kechikkan sevgi. Bizni yoshda bo'jida barqaror tuyg'u. Siz nima deysiz, janob Anisimov? O'sha Bryukhanovda partiyaviy mas'uliyat odamiylik tuyg'usidan ustunmi? Juda mushkul masala bu. Nimaga? Hatto eng katta amaldor ham birinchi navbatda odam. Qiziq. Juda qiziq. Shunday o'ylayman. Agar Bryukhanov amalparast bo'lmasa, albatta xotinini qutqarishga harakat qiladi. Balki tez kun ichida. Qiziq. Juda qiziq. Endi unga Jirugina shu yerdaligini bildirish kerak. Sizni xotiningiz qayerda, janob Anisimov? Ajralganmiz. Ko'p bo'lgan. Xotinim bolsheviklar tarafdori. Siz juda yoqdingiz menga, janob Anisimov. Lekin avvalambor ishni shahardagi barcha o'zingiz bilgan kommunistlarning ro'yxatidan boshlaysiz. Hozircha sizga topshiriq shu. Bir iltimosim bor. Men uyimga hech kimga sezdirmay yetib olishim kerak. Qanday olib kelgan bo'lsa, shunday olib borib qo'yishadi. Hay! Gitler!
Hay. Hoş Atakan, işler kalay. Az sonra mı? Gözün kör yapsan ki. Kani yine şu payda kımız bosa. Güde saz da başkarstan kımız. Zahar, deriyo genge, süyaniyiler. Kim buldu? Hu anam. Ma. Yeni mi Zahar tarafı? Ol, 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 ol diyemez senge. Erkek kişi için küçük gerek. Aynısı bir yerde. Men endi yaşamoqchiydim. Hazır kozinge hayat yana hem şirin korunadı. Hali bitta sabzını bölüşüp yeganımız ne isla yuramız. Eh, Çinirsu, kanı hazır bir-birde koronan otuzlagan badring bosa. Onda yüzsü hem gerek. Haa, kanı yedi. Uruştan aldın nanını istegen çe yerdin. Koronamız doğu kanımız yok edi. Cenab-ı Hunzi, ot geri bir. Bana bu yok, bu süt. Verip koy, o anı o yaş iki çeke. İltibat hemen. Ben çılımdan bulsa hemen bana çay içtim. Ya çay içtim, ben çay içtim. Ya çay içtim, ya çay içtim. Verip koyun, iltibat. Ales bir adına giyemini ya. Oğlum bana uyurda kalı var, kuş oğlum, ne çay içtim. İltibat kıl hemen. Ooo, ayın sen eski sen. Ya. Uzları iş yaptı. Vicdansızlar. Yoğun soldatın, Bratvogel. Oh, spek. Saç, üylengen misin? Yok. Zararı yok, üylenesen. Kızlarını getiren yürgen misin? Vakt bulmagen. Kiyimden kışlarken onu arar mı? Dik arkıpsan. Kızların onaklarını yoktırmaydı. Grajyalar uruşu da. Onda hali yaşadım. Kubandaşlarda bir kızını uçratıp kaldım. Onun etrafında gırdı kaparak buldum. Kanı indi kayrılıp karasa. Ne zarpsan kılmaydı. Dadam bilen ayım uruşa diyeydi. Biraz balaklaştık. Şimdi bir aylanıp geleyim. Bu an o ak kolleri yer parçam oluyordu. İlahim deyip çıksın, ben o yorup kolleri. Koş. İşançlı adamlardan 8 kişi de yor. Koç çıkar ağzı, bırak komandiri yok deyip hava atırlar. Yorum dondurup olmaydı ki o. Ben var dedim. Kim o? Siz ne ettim? Ahri saldatman ki o. Ular ki balkonuksiz dedim. Yalgancı. Minnettarım, lakin kutma odum. Bana, ye, ye. Kaneyini töyğüz var, ye. Komünistki ya, komisare, sağ. Komisare. Osmonga qarab otishdi. Badarlanat ablaqlar.
odamlarga ayt. Kechasi soat 2 da ombor oldidan jo'naymiz. Ставки на спорт! Один эксперт! Большие выигрыши! Один эксперт! Быстрые выплаты! Один эксперт! Надежный букмекер! Один эксперт! Один эксперт! Я вас заебу еще. Спасибо, спасибо, спасибо! Небо пылинками звезд и выгнутся ветки упруга. Тебя я услышу за тысячи верст. Мы эхо, мы долгое эхо друг друга. Мы эхо. Мы долгое эхо друг друга, и мне до тебя, где бы ты ни была, дотронуться сердцем нетрудно. Опять нас любовь за собой позвала. Мы нежность, мы нежность, мы вечная нежность друг друга. Мы нежность, мы нежность, мы вечная нежность друг друга. Анна Александровна, Анна Александровна, на машокану. Соат заняв, я кто влюбляй. Yok, bu saat emas. Vay xudoyim. Nohatki bungim. Anna Aleksandrovna, borib sanitarlarga ayting. Hovliqmay osoyishtalik bilan ish tutishsin. Obersturmführer Meyer. Sizning ham kasbingiz man, Doktor Werner. Örtliche Polizei. Men bosh vrach o'rniga qo'yganman. How did you do? Menga tushuntirsangiz, nima bo'lyapti o'zi bu yerda? Das Krankenhaus wird dem Hospital unterstellt. Kasalxonangiz soldatlar uchun gospital bo'ladi. Es ist klar, dass verwundete. Turgan gapki, yaradorlarni davolash kerak. Doktor, aytingchi, bizni bemorlar nima bo'ladi? Axir ular maxsus uskunalangan xonalarga muhtojku. Oh, tashvish tortmang, Frau Deryogina, bu hisobga olingan. Axborotingiz uchun bu kishi mashhur nemis psixiatri. Uni familiyasi Krepelin. Danke schön. To'xtang, to'xtang, qayoq? Qo'y var. Ruhsat yok. Lekin sen it emassan-ku, Fyodor. Zarina Tarasovna, ruhsat yok. Hoş, nega seni bolshevik ering bu yerga tashlab ketdi? Shunday pari paykarni? Men uchunmi? Ablah! Mana shoshma, komsomol. To'xtanglar! To'xtanglar, unday qilmanglar! Siz doktorsiz-ku, to'xtating ularni! Sizni ham tiyib qo'yadiganlar bordir! Sizga yordam bera olmayman, buyruqni bajaryapman. Shu ishlarni ko'ra turib, siz tinch yashay olasizmi?
Pravdiryogina, axir bular haqiqatan ham jamiyatning chiqindilari. Siz Gippokrat qasamini ichgansiz. Zin, Zifon, Aymer Frau Geborin. Sizni ayol tuqqanmi yoki hayvonmi? Aymer Wolfen. Ko'rin zimir. To'xtating bu vahshiyona ishni. Bu quruq gap xonim. Biz iş bile meşgulmuz. Yekaterin tarasım. Qayoqqa ketyapmiz? Anhor bor deyishadi. U yerda. O'sha anhorda cho'milib olasan. Hamkas. Sizga bu mashinada ketmaslikni maslahat beraman. Rahmat, doktor. Katya. Siz ortak sekreter büroda katta maruz aytganmışsız. Sevgi, baxt haqida. Katya. Sekin. Sekin, sekin. Ortak sekreter.
Siz German Reyhi oldida og'ir jinoyat qildingiz. Kimda kim qochishga urinsa otiladi. Biz sizga yashashingizga imkon beramiz. Mana bu yerni tozalash kerak. G'alamuslar yana bir baloni o'ylab topishibdi. Wer nicht arbeitet, soll nicht essen. Sizlarni rus maqolingizda aytilganday, ishlamagan tishlamaydi. Schnell! Schnell! Avora bo'lasan, shimildir qolasan mendan. Ha, ma it! Media.tv eng yangi tarjima kinolar faqat bizda. Qanaqasi bu? Zahar Tarasovich. Kolxozda bu amochka otlarini ham qo'shmaganda. Ayaşkandı. Zahar Tarasovich. Shunaqa ekan. Qarab yur. Oyog'ing tagiga qarab yur. Sasha. Xudo urdi, Zahar Tarasovich. Xeshima, xeshima Sashok. Bilib qo'y. Daxlilarni xudo urmaydi. Olg'a. Yana portasa, qulagin u. O'likdek qabrlamay yotadi. O'qtayma. Ular bu yoqqa dalaga kelisha olmaydi. Qo'rqishadi. Biz qorong'i tushguncha yotamiz. Keyin uyog'a, keyin uyog'a bir gap bo'lar. Bir gap bo'lar. Sasha, eshityapsanmi? Sezilmasin. Tushundingmi? Nega indamaysan? Sasha. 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 O'g'lim. Shunda kuchsiz odam ham bo'ldi kuchli, bardoshli, kuchli botirlar esa qoya kabi mustahkam. Biroz bardosh ber, bardosh ber.
Dam almayımız mı? Kollar uzulup gitti yu. Çarçabeyim. Ha. Yiğitler. Dam alırlar şimdi. Mayla. Koy. Vay. Mana buradan. İçindeki yava. Ozmasa. Rasiye ozuma. Ye, ye. Sal takırra o, lekin faydalı. Ye. Nemslar. Nemslar. Kayakka. Ah, kayakka bu nerede? Adamlar. Yakışmaz. Zahar, Zahar koy var. Geç kalım koyanı yok. Zahar. Hocam yürüyüşe çakalım sen. Sellem kurudu Zahar. Cüdeyem çarçadım. Kımırlaşka kalım yok. Karan yemisler ızgış yaptı. İşte Moskva'nı o gömüşler ular Zahar. Kuyonu yürek. Korkak. Nega bo'lmasa, nega bo'lmasa bizni ketamizdan yurding qariq qurolni bu yoqqa ber. Qaytarmayman, baribir o'sheni joningni saqlab qololmaydi. Bermayman, bermayman. Bermayman. Uni ko'tarib yurib nima qilamiz, Zahar? U baribir o'ladi. Zahar. Qo'ysang-chi. Eseni yedim, Zahar. Nima qilyapsan? Zahar. Bo'ldi, Zahar. Toqatim tugadi, bo'ldi. Toqatim tugadi, chiday olmayman, chiday olmayman, ortiq bo'ldi, toqatim tugadi. Kara, bana onu kara. Beni atıp taşla. Zahar Tarasovich. Koy sen çinim, nerede yapsan? Rafa Gülaç, pulimat da top bildim. Hani sen bilen, can kılamaz. Küçülü batırlar ise, koyu kem müstahkem. Birinci film tügedim. Takdir. İkinci film. Pyotr Praskurin'in şu nomli romanının ikinci kitabı asosida. Devorlarga qurolini topshirmaganlar otiradi degan e'lon osilgan. Hammamizni o'limga ro'para qilasan-ku. Mikhailovkada bitta o'miltig uchun bir oilani otib tashlashibdi. Eshitganman, lekin hamma yashirinib o'tirsa unda. Nima deydi dadang senga? Urushga oshiqma deb tayinlovdi-ku. Sen nega o'z boshimchalik qilasan? Siz nima maslahat berasiz, soya? Bekitish kerak, zo'ra o'lim. Şunda yüzede iken ular bir pasta topuşadı. Vada kaçkana parlatken adamını tutup asışkanmış. Asışmagan. Asışmagan? Tutuş olmadı. Oy! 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 Bol! Bol! Thank you.
Kechirasizlar opa singillar, u gazandani faqat shu yerdan nishonga olish kerak. Qandaydir dori shikli. Martini. Olinglar yigitlar kerak bo'lib qoladi. Nima balo? Bu bizni surgi doriga o'xshagan dorimi? Yo'q. Ularning qo'l bola samagoni bo'lsa kerak. Yana nima? Bor gap shu. Yo, bir nimani yashiryapsan. Nima ham derdim, Tixon Ivanovich. To'g'ri. Hatto ko'ngilsiz bo'lsa ham aytaver. Nima deb aytishga hayronman. Gapir, gapiraver, chaynalma. Tixon Ivanovich. Daraga chiqdi. Katerina Tarasovna tirik ekan. Kasallarni ochganda Katerina Tarasovnani nemislar birga olib ketishibdi. U nemislar bilan hamkorlik qilayotgan emish. Yolg'on. Buni kim aytdi senga? Patpoladagilar xabar qilishdi. Asla ishonmayman. Amma gap shumi? Yo'q, yana bor Tixonovich. Mana. Balki qalbakidir bu. Lekin shu surat butun oblastga yopishtirilgan. Bugun biz faqat vaqt xushlik qilamiz, Frayli. Fransuz vinosi ichamiz. Bu shohona ichimlik kishini kayfini chop qilib xushbaxt qiladi. Biroz xursandchilik qilamiz. Katerina Tarasovna, iltimos. Qo'ying, gapirmang. Ishoning, sizdan nohaq haqorat eshitishni aslo istamayman. Aslo. Afu etas. Bugun men biroz parishonroqman. Marhamat, uzumdan oling. Juda shirin. Bu Krilovni masaladagi uzum emas. Istagancha olavering, marhamat. Katya. Kulfat bu, musibat.
Sen yine menge komünistligimni, oblast podpolisini boshliq ekanligimni eslat. Eslataman. Sen eskushini yiqtiqin Ivanovich. Bu haqda o'zing so'z ochdingmi? Shu bois eslatishimga izn ber. Burch degan narsa ham bor. O'z burchimni qanday aytgan bo'lsam, faqat shunday bajara olaman. Siz bunga ishonasizmi? Qani ayting sizlar, ishonasizmi bunga? Indamay qoldingiz. Men esa ishonmayman. Ishonmayman. Qanday buni odamlarga isbotlayman? Atriyatlarga, oblastga, qanday? Odamlarni ko'ziga qanday qarayman? Yolg'onligini qanday qilib isbotlayman? Ha? Ba'zan hatto yeman ham sinadi. Uyalmaysanmi bunday deyishga? Sen Katerinani 10 yildan ortiq bilasan. Agar unga ishonmasam, unda o'zimga ham ishonmasligim, sizga ham hech kimga ishonmasligim kerak. Bunaqada bir-birimizga ishonmay halokat yoqasiga borib qolamiz-ku. Tixin Ivanovich, agar nemislar sizni kutayotgan bo'lsa-chi? Haqqim yo'q menda o'z yerimizda yurishga. Hammasiga shaxsan o'zim iqror bo'lishim kerak. O'zim. Xo'p, mayli. Iqror bo'lding deylik. Keyin nima qilasan? Agar bordi deb tasdiqlansa, unda nima bo'ladi? Tasdiqlanmaydi. Agar g'ayri tabiiy hol sodir bo'lgan bo'lsa, unda oxirgi chorani qo'llayman. Gap bunday tekin. Xo'sh. Bu ham kammi sizga? Axir bilasiz-ku, bunday ahvolda atriyatlarga qo'mondonlik qila olmayman. Podpolyaga ham rahbarlik qila olmayman. Bitta yo'l qoldi, peshonamdan o'tish. Buyruqni eshiting. O'zingizga ma'lum ahvol oydinlashguncha o'rnimga Pekrovni tayinlayman. Bu yog'ini o'zingiz hal qiling. Xo'sh, nima qilamiz, komandir? Mayli, borsin. Uning uchun boshqa najot yo'li yo'q deb o'ylayman. Shahardagi odamlarni ogohlantirishimiz kerak. O'rtoqlar, bu haqda atrofda hech kim bilmasin. Hujjatlar nima bo'ladi? Hujjatni to'g'rilaymiz. Buryxonov bilan ikki kishi jo'nash kerak. Bularni shaharga borishiga bosh toping. Nahotki meni sizlarga xizmat qiladi deb o'ylayotgan bo'lsangiz. Men avsar emasman. Juda ham yaxshi bilaman, sizni rozi bo'lmasligingizni. Balki bu odam menga besh ketib o'z olib keladi shaharda olib yuribdi endi bu yerga. O'z kvartirasiga olib keldi deb o'ylayotgandirsiz. Butun shaharga ayon, siz meni o'ynashim ekanligingiz. Mana, sizni xizmatingiz. Dahshat. Qanchalik qabohat. Bu kurash, xonim. Biz ulug' millatmiz. Dunyoni yangilash uchun kurashyapmiz. Fashizm millatmiz. Nemis xalqi albatta bir kun kelib, ularni qay kuyga solganingizni tushunadi. Shunda dahshatga tushadi. Tagi puch gaplar bu, xonim. Obkom sekretarining talvasiga tushib qolgani, bu meni g'alabam.
Brüxanov biladi qanday bo'lishini, o'zini yerga urmaydi. Yo'q, biz istagandek bo'ladi. Men chakana psixolog emasman. Siz eshaksiz, Zoldin. Balki kechirim so'rarsiz. Vaqt g'animat edi. Siz savdoyi fyureringiz singari kalon dimog'lik dardiga mubtalasiz. Buni men vrach sifatida aytyapman, ishoning. Qahramonlar chivolmoqchimisan? Yo'q. Seni soldatlar ham talash qilishadi. Darvoqa, bir odam qarshilik qilay. Sizni otishadi. Lekin buni siznikilardan hech kim bilmaydi. Brüxanov bir azob cheksin. Rahmat. Rahmat xonim. Klimer! Lange! Atıp taşlan! Canım getirip gitti bu beşiyle patpolesi bildiniz mi? Klimer! Mehnat bir şahsı karta tekrar yöndürülgen. Şaharını oraya alıp, tüntüp çıkarsan. Los, los, aufsitzen, dalle, fix, schneller. Bitte nicht in die Hacke. Schneller voran, los, los, los. Los, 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 ihr Schlafzimmer. Meine machen. Du machst doch schon ihn mit. Paltozi kiyib olay. Shamolab qolasiz, paltozi kiying, dada. Kiysangiz shu paltozi, dada. Galvan usudan chiqib mizu. Xuddi ablava qilishyapti. Devorda tuynik ochilgan. Eshikning chap yoqda. Odamlarimiz bekorga kutishadi endi. Shaharning narigi chekkasiga o'tib olishimiz o'limdan qiyin. Tixin Ivanovich. Shu yerda Anisimov istiqomat qiladi. Bilaman. Tekshiringlar. Misha, yur men bilan. Nihoyatda hushyor bo'l. Buna qaranga. O'rta Batorin hayotingizni shunchalik tahlikaga qo'yib kelasiz mi? Qani bu yerga kiringlar. Rahmat. Xursand bo'lishga ham, xafa bo'lishga ham hayronman. O'tiringlar. O'tiringlar. Voy! Nima qildi? La'natim bodim tutib qoldi. Qani o'tir.
Sen radyon bronta barvasta xonimdan top. Yaxshilab buqalab qo'ysa, tuzalib ketasan. Xotin qoptimi bu yerda? Misha. Sen uyabiyani qarachin. Yest. Sinchiklab ko'zdan kechir. Tez-tez mehmon kelib turadimi? Mehmon nima qiladi? Boyovlidek yolg'izman. Meni ham tekshirgani. Kepsizlar chog'i. Kechirasan radyon yakulich. Vaqt shunaqa. Xo'sh. Qaradingmi? Qaradim. Nima gap? Olma hidi dimoq quriyapti. Chaqir. Bundan chiqdi uyimni o'rab olibsizlar-da. Xafa bo'lma. Vaqt shunaqa. Ajabo, Tixni Ivanch. Ko'zlarimga ishonmayman. Ha, bo'pti, bo'pti. Qalaysan, radyom? İtten korkan gadoydek yuribman. Makashin, shu yerdagi politsiya boshlig'i, hayvon. Nuqul mendan so'ramoqchi bo'ladi, do'q qiladi. Hal qil deydi, xolos. Nimani hal qilaman, 17 yilda hal qilganmas, Tixni Ivanch. Men haqimda bir o'ylasangiz bo'lardi. Radyom. Katerina tirikmi? Tirik, Tixni Ivanch. Xayriyatki tirik. O'zing ko'rdingmi? Ko'rdim, Tixni Ivanch. Qayerda? Tunov kuni yengil mashinada. Nemislar bilan ketayotgandi. Hali mehmon kelmaydi devding-ku. Kim biladi, hech kimni kutayotganim yo'q. Oshxonaga o'tinglar. Nima qildik, Tixni Ivanch? Bo'linglar, tezroq. Qulog'ingda bo'lsin, radion. Uy to'rt tomondan o'rab olingan. Muncha qiyin eshikni ochishing. Biroz ko'zim ketib qopti. Ko'zim ketibdi. Yomg'irda ushlab turganing uchun istendi bizlarni. Uxla bo'ladimi? Shunday to'sta palonda. Ha, eshitdim, eshitdim. Otishma ovozini shahardan. Ablava. Birjaga o't qo'yishdi. Bu ham chamasi Brixanovning ishi. Partizanlar ro'yxati tayyormi? Xudoyim shohid, Fyodor. Xudo hamma narsani ko'rib bilib turibdi. Ro'yxatni ber, vaqtimiz yo'q. Mo'la qol, yo'qsa zolding o'zini qo'yarga joy topolmayapti. Ne bo'zarib ketding? Cho'chqadek loyga bulg'anib yotishni istamayman. O'zimni ham qo'shib qo'ydim. Yaxshi, dard sarziyolay, seni o'chirib qo'yaman. Bu sanchi ma'lumotni tez olib borish kerak, shef qarab qoldi. Ayya. Katkan Brixanov rafiqasini, haligiday. Otib tashlashdi. Nahotki. Ha. Erini ham otamiz. Xo'sh. Qalay ruslar narog'i? Ha? Ha? Ha, doim aytaman-u, gut deb. Qanday yovuzlik. Qanday vahshiylik. Nasıl
hayatımız şunaka, kança yerge yakın bozay, şunca bakuvat bolamız. Kaça? Koyun yapırmaya, orta sekreter erigen kaldığını yanımızlatıp koyasın. Kaça? Zirugünler avladı şunaka. İşlesek astaydel işleyemiz. Sevsek, çindilden sevamız. Tih İvanç, men nima qilay? Makaşın halı yanımda koymayı komünistlerin ruhiyatını talep qilyapti. Ruhiyatlısı? Ko'chirilganlar frontdagilarning ro'yxatini ber. Tushundim, Tix Ivanch. Qanday chiqib ketaylik? Bog'dan chiqing. Eshik bor, u yoqqa yalanglik. Bir soatdan keyin olasiz qurshovni. Ehtiyot bo'ling. Menga sizni quruq maslahatingiz kerak emas. Ishlaydigan bo'lsangiz astoydil faol ishlang. Afu etasiz, hayron bo'lib qoldim sizni muomalangizdan. Yetar, siz Versal qabulxonasida emassiz. Bolsheviklarning shahardagi podpolis haqida nima bilasiz? Xo'sh nima? Ularni osganingizdan boshqa hech narsa bilmayman. Anisima, biz oskan odamlar birjada kartotekalarni yondirishi, bolsheviklarni gazetasini chiqarishi, burgomistrni o'ldirish mumkin emas! Juda esankirab qoldim-ku. Hayronman, mendan nima talab qilasiz? Nazarimda siz o'z partiyangizni tuzmoqchi edingiz shekilli. Shunday imkoniyat bo'ladi. Siz yangi yashirin tashkilot tuzasiz, u bolsheviklarniki bo'ladi. Tushunmayapman, maqsad nima? Yuksak maqsad bu. Siz ulug' Germaniyaga zarar yetkazgan odamlarni atrofingizga to'playsiz. Menga ishonishmaydi. Nimaga ishonishmaydi? Ishonishlari kerak, shuni unutmang. Bu sizni fyurerimizga, sodiqligingizga imtihon. Zahar bilan ko'chib chiqishmasdinglar. Lekin o'g'limda nima gunoh? O'tinaman sendan. Fyodor, o'g'limni qo'yib yubor. O'sha paytda Zahar meni quloq qilishganda olib qolishi mumkinmidi? Mumkin edi, lekin istamadi. Men ham istamayman. Tavlitskaya! Men! Jokchova! Berdi. Yermishkina! Shu yerdaman. Vasiliyev! Men! Sotnikova! Men! Geryugin! Seni qizing qani? Jim bo'l, yuragim xo'shlab zo'rg'a turibman o'zim. Voy, shurimay! Qandoq kunlarga qoldiga? Ivanova! Men! Kachetkova! Makar buva. Menga noqulay, siz mana buni vaniyaga berib qo'ying. Zahardan qolgan. Bu dadasini eslatib yurar. Berib qo'yaman, qizim, albatta berib qo'yaman. Bilasanmi, Buryuxanovni oldidan odam keldi. Germaniya qo'shini o'tarimiz shu yerdan. Sen nima gapligini aniq bilgan. O'g'lim! Voya! Oyjon! Jim, bas qiling. Bolalaringiz u yoqda baxtli bo'lishadi. Ular ishlaydi, madaniy mamlakatda yashaydi. Haqiqiy madaniyatni o'rganishadi. Bu hammaga katta quvonch keltiradi. Hammaga, hammaga. Bu qanday ko'rgilik? Sensiz qandoq qilaman? Boshingni qo'ya qilasizmi? Oyijon! Begina bo'ldim. O'zing tut, balki aldashayotgandir, balki o'sha Germaniyada tuzib bo'lar. Yelkangda meni burnining yerkish qilsa, o'shanda bilasan. Men ularni yelkamda ko'tarib yurmayman. Qani mashinaga marsh! Bozorga mol olib ketgandek qatashadi. Right.
Özgür başım! Koyun seni kutlamam! Vay ola gider! Vay ola gider! Vay! Yangi yiliz muborak bo'lsin. Salomat bo'ling, Fyodor Mikhailovich. Partizanlarga hushyor bo'linglar. Kutar kolini, kutar deyapman. Daspanjangni kutar. Şu daspanjamdan yumuşak yeringa bir tushiraman, naq to'yingacha qachilab yurasan. Anu filan bakayım. U bizni mayna qilyapti. Bir o'q bilan ovozini o'chira qolaylik. Yo'q. Uni iliq issig'ida olib borish kerak. Bulutni ovozini taniyman. Basharasini barcha gazetalar bosgan. Burun kolxoz raisi bo'lgan. Endi ko'rdingmi? Niqobini o'zgartirib oldi. Senlarga aytardim-u. Ayık uyganıp gitmesin diyeyim anda. Oku, oku, hatının indime de bir yazgan iken. İrman'ın eri, Viennitsa yakınıdan kulin örgülsün mülk aldım de bir yazıptı. Gans, John Ginam, Sinan Paltava yakınıdan mülk alış için hareket kıldı. Bu yerde çiroyli ve sayoz daryo varmış. Avsar, Moskva'dan arang qochib qutilganimizdan haberi yo'qdi. Jim bo'l, ahmoq. Ke, yaxshi ichaylik. Do'stlar, buyrug'ingiz bajarildi. Bayramingiz bilan. Ishlayajman. Mehmonga taklif qilib, mudo kutib olishmaydi ham, uyatsizlar. Qanaqasiga frau bo'lay, manya deyaveringlar. Bo'pti-bo'pti, tushamiz, tushamiz. Aytamiz, aytamiz. Usmon ta. Yazmaningiz man. Birinchi tansa. Meniki. Seniki, seniki. Bilib qo'y, yopishsang aymayman. Boshliq bo'lsang o'zingga tumshug'ingga tushirib qolaman. Das ist nicht meine, ist seine.
ichinglar. To'yib olib keyin yotinglar. Meni kutmanglar. Oy, nima qilasiz u yerda? Bu meshkalarga ovqat pishiryapman. Nega pishirasiz? Iloj qancha. Chidash kerak. Yenglar, yotinglar. Şeytanın meleği. Oy Xudoyim. Qishloqimiz juda yoqib qolganga o'xshaydi-da. Qarang, butun xonaga rasm yopishtirib tashlabsizlar. Uzoq turasizlar shekilli-a? Uzoq emas. Sharqqa. Ha, sharqqa tushunarli. Oy Xudoyim, men uncha chiqasan? Yo'q, sen bilan uzoqdan tusha olmayman. Ha, meni boshqa uydagi soldatlar ham taklif etishgan. O'zi ham bir pol kelasizlar-a? Yo, yo, bir pol kelmaydi. Qanchagina kam. Qani qo'y bor, qo'lingni tort, ko'kis. Ko'ngling tushib ketmay ursin. Zor emasma seni erkalashinga. Yaxshi qoling. Qo'shiq aytamiz. Qo'y bor. Qo'shiq aytamiz. Qo'shiq. Yana tekshalaring ko'rsin. Qoch, u yoq-yog'ini to'g'rilab olay. Unaqa qarama menga, Firoz, shu kerak. Kimga? Biznikilarga. Men yana bir narsani bilib olishim kerak. Qo'shiq ham aytamiz. Bite, bite, my fräulein. Biz faqat ruscha qo'shiq aytamiz. Ko'knar qaynatib ichirdim. Romanya nishvekki. Qo'noq qo'shiqlar. Qo'shiq aytmay o'lib ketdi. Shov qo'shiqlar. Bu yoqqa yur. Tamas. Bu yoqqa yur, yozilib kelmoqchi. Qo'shiqlar. Hozir keladi. Qayoqqa ham borardi. Shlafen, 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 shlafen.
Kurtuluşacağımız. Uyanmasın için. İş. Yat. Yat oku. Yeçin. Yeçin oku. Ne hazır gelin. Yeçin ama. Sen yurt atır. Hazır bir yapayım yaştır bana. Yurt. Yeçin ama. Git gel yaptı. Yatıp uhle, uhle. Çiğni kırkender. Oye, minneme yan yaptı. Hani minneme? Yatınlar, yatınlar, yatınlar. Rusya, sen o kadar şey yaptı. Buraya yerge geçerim vakti otmasın. Oğullarıyla uyum gök yedim. Boş geçişken mi? Göz kuredi takdir eken. Hoş. Oz uyunge kanday ot koyganın aytasam mı yok mu? Ot koyganım yok. Mas dedi ular. Manya Palivanova'ya yapıştı. Senden bunu sorayatkanım yok. O bilen birge cönedik. İşe masaların özden sorayınlar, aytıp beredi. Uy papiros çok odanım, yanışı mümkün. Ahça şamlar bilen bezatılgen idi. Vallarin, öyle sence. Ularam sağ kalışmaydı. Sen genime gerek Fyodor. Men bilen balalarını oligim. Mali az, ot. Nemisler seni kendi yelkesi bulan adamlar kızdan tosadı dıp, öyleysem. Uçar ama seni yaramaz! Ruhet! Cem! Ist ihr son geflohen? Kaçken sizin oğlunuz mu? Beni oğlumunu öldürüştü. Ihr son oldu git edin. Kayak kovunu şakarga mı? İndi stat! Ihr son geflohen! Şu yerde tutup durin. Da darf umhengen! Kışla kora olansın. Ha, yakşı. Ortak komandir, akbarat verişke ruhsat etin. Kafandozunu tuttuk. Belki casus yıkıba gardır. Ağızdan bağdı kürüp, şuadı çıkıp, partizanların hakaret kıldı. Zahar! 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 Yaralangan mısan? Başım aylanıp gitti. Tihan. Tırık. Emit roha, yumuşak yerine endi çürüşleri türgen gel. Tezde daha soğuk gelinler.
Felçerini çakırın. Yes. Stalin yarışın talep kıyanmış. Ukrayna'nı berişke razı boğanmış. Hitler Ural geçe soraganmış. İşte kaçacak kemaz. Baykal geçe soramaptı da. Fyodor. Menge yardan ber. Kıyayım mı tabi? Yo, men için. Umrum boyu bolşevikler Rusya'nı bilişmeydi de boylap yurardım. Nemislerin bekarga kol çözüştü unga. Mana kichkina kuchimni tepib ko'rgin ha. U ham chilayman deydi. Bu yerda esa. Hayronman. Kimni tegirmoniga suv quyyapsan? Bamani odam hamisha o'z tegirmoniga suv quyadi. Yevropani ular yamlamay yutishdi. Rossiyaga menimcha chilari o'tmaydi. Rossiya haqida seni fikring qanday? Hokimiyat fikir yuritganlarni yaxshi ko'rmaydi. Shu bois istamayman fikir yuritishni. Seni bo'lsa hozir asfala sofinga jo'nataman. Nima ma'no topasan? Shunda hech qanaqa ma'nosiz yermak uchun. Qo'rqma. Ikkovimizni xudoyimiz shayton chilvir bilan bog'lagan. Ana shunaqa. Sen meni ustimdan boshlov bo'lmoqchi eding. Xo'sh, nima bo'lib chiqdi? Sen ham xuddi men kabi gazanda ekansan. Iltimos, xudo xayringni bersin. Fyodor. Durusroq hujjat qilib ber menga. Yashirmasam bo'lmaydi. Ulardan narroq deguray. Uzmedia.tv O'zbekistondagi birinchi raqamli media portal. Ko'pdan sevaman seni. To'yinda kichkina qizaloq edim, derazaning tagida turgan edim. O'shanda rosa yig'lagan edim. Mana bu Yegorkaga. Ivan bizda qishloq xo'jaligi mutaxassisi, unga jiron ot. Menga chi dada, menga nima? Sengami, senga dirijabl ishlar. Kostigachi, menga nima? Senga ajoyib otning o'zginasi. Bir ko'rgina. Zahar. Ko'pdan sendan so'ramoqchi edim, nima uchun menga uyimizga kirmay qo'ydi? İlgari bir çakırımdan salamlaşardı. Şimdi indeme çetle vurdat. Senge salga op geldim. Oy avara bu bimaklar bir kaçkeni bekar kılıçtık. Oyumdan da bilesen ki avar avardan hiç koymadılar. Katerina şahar avukattan çöp tek azıp keter dediler. Geçir beni. Geçir. Tur örneğinden. Niçin vaktimizini tiz çöküp karşılayımız? Oğlumuz var. Dur. Bunu özün hal kıl Zahar. Korup durup ma onu unut olmaysa. İkkalamız ham ıstırap çekip ne maklamız. Sen giyem cüda ağır. Bana yine bitti yengilik. Yakşı bir tanışın. Nemislerde katta amaldar bulu yürüttü. Kime gelin? Makaşin. Ablah. Tihan, yaşırmazsan açığını ait. Meni hali adamların uzak tekşirişadı mı? Ahmak. Rahmat. Onda ruhsat etsen, Gusti işe barıp gelsem. Borasan. Lekin mehmon emas. Razvedkaga borasan. Unutma. Jang qila ko'rma. Iltimos emas bu. Yana. Qishloqdagi ahvol to'g'risida.
Manya Palivanova'dan soruyorsan. Bu alakaçımız. Odamlar üniga ifrasinani o'zi yondirgan deyshyapti. Yolg'on, bu gapga ishonmang. Uy yonganda u eski kulbada bolalar bilan yotgan. Manya kimni? Nega meni cho'loq erimlab ketishadi? Meni qizim uch, go'dagim. Uni qo'lidan nima ham kelardi? Jim bo'linglar, xotinlar, jim bo'linglar. Fetka Makashin juda ham qutiryapti. O'zga ko'ringan odam tutib ketyapti. Katta yu kichigini tutib qamab qo'ydi qishloq savetiga. Nega menga gapirasizlar? Nima aloqam bor meni? Mariya kimimni? Hammamiz o'tinib so'raymiz. O'sha zolim Fetka Makashinni oldiga bordi. Yashirishni hojati yo'q. U ko'pdan beri senga ish qo'yas. Borib bu bilan yaxshilikcha gaplashib ko'rgin. Loqal go'daklarni nobud qilma. Hoş, ne bakırasızlar? Nega bakırasızlar? Yaxshicha jo'nab qolinglar, chitinglar. Jo'nanglar! Sizlar deyman. Bir paroni boshlamadan jo'nanglar. Qarim yo'qmi? Nega do'xurasan? Qalmoqlar. Nega do'xurasan? Yo'lansiz. Begunoh odamlarni nima uchun qamaysizlar? Chitinglar uni. Xotinlar olib ketinglar. Nega deb boqib turibsizlar? Uyingga kir, qo'y bor. Shoshmay tur hali. Shoshmay tur. Qadri kishisan. Dasturxonam yozmabsan. Axir mehmon do'stlik bunaqa bo'lmaydi. Meni o'zing chaqirding-ku. O'tir, Fyodor. Dasturxon qochmaydi. Ha, ko'rdingmi? Aytuvdim-ku, sabr toqatliman deb. Mana niyatimga yetdim. Oy, o'lgiday charchadim, manichka. Fyodor. Bolalarni qo'yib yubor, gunohi azimga botma. Axir bolalardan nima gunoh? Ular pok farishtadek. Hamma gap kimni bolasi ekanida. Bugun u yosh begunoh, ertaga esa kekirdagimdan oladi. Sen Mariya kimni begona bolalarni qo'y. Yaxshisi bana buni o'yla. Axir zot pastligi ma'lum-ku. Keyin o'zingni ham o'yla. Xudo ko'rsatmasin, hamma qator gulxanda yonib ketma tag'in. Nimalar deyapsan, Fyodor? Aytdim, qo'ydim-da. O'tinni ayamabsan. Uying juda issiq. Fyodor, seni sevaman deb bir vaqtlar ont ichganding. Odamlarni qutqar. Axir ular seni yosh bolaligingdan bilishadi. Qo'lingdan keladi, Fedya. To'y deymi? Bor, uxla. Bor, bor, uxlim, bor. Men hozir bor. Bolalar qayerda? Yefrasinachi. Hammasi o'sha yerda, Zaharovka. Menikilar qayerda? Senikilar ham o'sha yoqda, tutqunda. Ularga bas kelishingiz qiyin. Ular 50 kishicha, pulemyotlari bor, shunday. Makashin qayerda? Ko'zim tushdi. U Manya Palivanovani hovlisiga kirib ketayotgan edi. Yuringlar. Bu, yuring. Aytdinglarmi? Yo'q. Menimcha jirog'ini u yoqqa bekor yubordingiz. Uni fe'lini yaxshi bilardingiz-ku. Omonmisan?
Mariya Akimovna. Qanoat, niye qarab turibsan? Bo'ldi. Ot, bu sefer sen yutding. Biror marta sen yutganmiding o'zi? Yutganman. Eslashga arzirli gaplar bo'lgan, u ham yaxshi biladi. Chiqib ketinglar bu yerdan. Hammang! Mana Fyodor, yo'limiz ham to'qnash keldi. O'ldirsang g'oya uchunmas, ayol uchun. Meni o'ldirasan. Turoringdan! Sotqin. Ha, men ayollarimiz uchun. Singillar, onalar, xotinlarimiz, o'z yerimiz uchun jang qilyapman. Şu meni g'oyamdir. Boringlar tezroq. Otryadga. Ertaga jazo otryadini yuborishadi. Hamma odamlar yondirishadi, qishloqqa o't qo'yishadi. Alles auf sitzen. Erst kam Zug, den wir abfahren. Weiter Zug in Richtung Flucht. Ketish shekilli. Oldindan gapirma. Tezroq shtabga borib, hamma bilganlaringizni xabar qilinglar. O'zing nima qilasan? Mendan tashvishlanmanglar, yo'lni bilaman, boringlar. Men Ilyushkani ko'tara qolay. Kerakli toshni og'irligi yo'q. Ketyapmiz. Partizanlar yoniga. Men ham partizan bo'laman. Ha, sen ham partizan bo'lasan o'g'lim. Oy, men partizan bo'ladim. Yaxshi tushunsanglar. Jim o'rtoqlar, jim. Sekin, sekin. Sekin. Menimcha, hammamiz bir narsani yaxshilab o'ylashimiz kerak. Faşistlerin rahim şapkatiga ishonish bu tentaylik, ayniqsa hozir. Hazilmi axir? Durbundan Moskvani ko'rishsa, Gitler parad kunini belgilasa-yu, bu yoqda ular shataloq otib qochsa, mana gap nimada? Ular shu qadar vahshiylashganki, naryog'i yo'q. Odamlarning yuziga qay ko'z bilan qaraymiz keyin axir. Tixin Ivanovich, odamni qon qilmay biror qaror qabul qil. Buyruq. Birleşken atriyatlarını canga tayyorlayın. Vay kadırdanlarım, ne hat ki kunumuz bitken bozu. Haltet eure Schnauzen. Los, nicht zurückbleiben! Immer voran. Macht schon hin! Meine Herren, wollen... Cenablar. Şu sarayda bir ısınıp almayız mı? Bu huzur halavatını ular gere vakıra kalaydı. Komm das auslegen! Junge! Feuerwehr! Los auf zu können! Los! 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 Baturin atredi Mikhailovka'da. Yaxshi. Yomonlik qildim, qo'yvor! Gazandalar!
Kanday kanlar geldi. Bolalar da kutkarıyorlar. Oberşturmführer, orman yakasında partizanlar payda buluştu. Kop mu? Benimce 500 atrafıda. Biz ne oraya balıştı? Anstegen! Ot koyun! Anstegen! Ot koyun! Ot koyun! Kaç hayvan! Kudayım! Kaysi günahım için! Ballarımı görmediler yemin. Yefrasilanı görmediler yemin. İvan. Ha, sen hakka. Sen hakka var, ben de hakka var hemen. Тимоша! Марфуша! Тимоша! Марфа, балаларымы көрмәдеңме? Ана япты! Рахмат, оглам, рахмат! Зәмбел алып килиңлер! Потапич, балаларымы көрмәдеңме? Ана кулар, Захарушка, ана! Kolenge nima qildi? Kuyib qoldi. Tur, shamollab qolma tag'in. Tur, tura qol. Vanyichkamizni o'ldirishdi. Aholini nima qilamiz? Byuro qaror chiqargan. O'zimiz bilan olib ketamiz. Xotinlari va bolalarini chenada kichkin to'ylarni ko'tarib olamiz. Keyincha oilaviy lager tashkil qilamiz. Ularga ham ish topilar. Hiç mi olsa mıldığını kütarıp gidelim? Uzun git, o sen gel, katta gel. Ma, kiye ol? Vanyichkaning kitaplarını komup koydum. Hiç kısı yok, hiç kısı yok. Kayıtıp gelip, açıp alamaz.
Сценарий авторлары Проскурин, Матвеев. Евгений Матвеев постановкасы. Бош операторлар Геннадий Цикава, Виктор Якушев. Бош рассом Семен Валюшок. Композитор Евгений Птичкин. Дирижер Владимир Васильев. Шерлер Роберт Рождественский блан Виктор Боковныке. Кошкларна Анна Герман, Лев Лещенко играеткен. Бош харби консультант генерал-лейтенант Рыкалов. Консультант тарих фанлары кандидаты полковник Быстров. Картина директора Анатолий Миронов. Дубляжды штрок еткен артистлер. Якуб Ахмедов, Рыхси Ибрахимова, Барчин Бакирова, Абыт Юнусов, Уктам Лукманова, Хамза Умаров, Толкын Тачиев, Максим Юсупов, Бахтияр Касимов, Тургун Хантураев, Рыхсывай Авазов, Ирода Алиева, Немат Алимов, Хаджакбар Нурматов, Асад Алимухамедов, Тойчи Арипов, Теша Муминов, Максут Атабаев, Вахид Кадиров, Ширин Азисова, Нойла Ташкенбаева, Эркин Камилов, Эльяр Насиров, Fazlıdın Fayasov, Rustam Karimov ve başkalar. Film tugadı.